Assalomu alaykum hurmatli abituriyent. Mana bugun barcha haqiqatlar ochiladigan mahalga yetib keldik. Siz xursandsiz, 189 ball olgandirsiz, balki maqsadingizga erishdingiz. Savol: bu qanchalik oson yoki qiyin bo'ldi? Muammo nimadaligini shu yerdan boshlaylik. O'tgan yil ham 189 ball olganlar soni talaygina edi. Mas'ul shaxslar esa bu muammoga yeng ostidan qarashdi. Mana bu yil esa vaqtida qaralmagan yara gazak olib, oxiri butun tana hozir bezovta bo'lgan. Chunki biz kutganimizdek 189 ball olganlar va grant kvotasi miqdoridan ham oshib ketgan talabalar soni anchagina bo'ldi. Axir 189 ball oliy ta'lim muassasasiga kirishning eng maksimum 100% bali hisoblanadi, qo'shimcha imtiyozlarsiz hisoblagan paytda. Bunday sertifikatga, bunday balga ega bo'lganlar esa nereal darajada soni oshib ketgan. Buning ildizi borib mana shu milliy sertifikatlash tizimiga taqaladi. Ayniqsa RASH tizimi barcha fanlardan, jumladan ona va adabiyot fanidan ham milliy sertifikatlash tizimi RASH modeli asosida baholash o'zini oqlamadi. Bu kunday ravshan bo'lib qoldi. Bu haqida, bu tizimning adolatsizliklari haqida biz bot aytib kelganmiz va mana bu tizimni bugun mas'ullar o'zgartirish haqida o'ylay boshlashdi. Albatta milliy sertifikatlash tizimi yaxshi, niyat yaxshi. Chunki o'quvchini faqat test ishlaydigan mashinka qilish emas, balki uni atroflicha fikrlatadigan ko'nikmalar, o'qishi, badiiy tushunchalarga ega bo'lishi yoki yozma savodxonligini oshirishga qaratilgan ko'nikmalarning mavjudligi quvonarli holat. Lekin bu ko'nikmalarni test qilib, sinov qilib o'tkazib, o'quvchining haqiqiy holatini real baholash esa bu alohida masala. Biz aynan mana shu joyda depsindik. Shu joyga kelib esa barcha tizimdagi muammolar sababi, ildizi menimcha ko'zga tashlandi. Shuning uchun ham bugun mas'ullar milliy sertifikatlash tizimi, oliy ta'lim muassasalariga imtihon topshirish tizimlarini isloh qilish haqida o'ylay boshlashdi. Ularga aniq reja bor yoki yo'qligini bilmayman, lekin ular tizimning nosozligini o'z tanalarida his qilishdi. Agar shunday ketadigan bo'lsak, kelgusi yilda bu son kamida yana 2 barobarga oshadi. Bu esa haqiqiy kollapsni keltirib chiqarishini tushunishyapti. Milliy sertifikatlash tizimi esa menimcha qoladi va bu bir nechta islohotlardan o'tadi. O'quvchini baholash tizimi ayniqsa isloh talab qilinadigan tizim. Men esa milliy sertifikatlash tizimi ona tili yo'nalishiga aynan yana bir ko'nikma, so'zlashuv ko'nikmasini qo'shishni istagan bo'lardim. Chunki abituriyentlar hali ham bir gapini to'g'ri tinglovchiga yetkaza olishmaydi. O'zi nima xohlayotganini, maqsadi nima ekanligini hali ham yaxshi yetkazib bera olmaydi. Bu ko'nikmaning ham shakllanishi bizni kadrlarimiz yanada sifatliroq bo'lishiga o'z hissasini qo'shadi. Asosiy masala esa mana shu ko'nikmalarning jamlanmasi bo'lgan milliy sertifikat imtihoni qay darajada mantiqli va adolatli o'tadi.